Bosh rollarda Arjun Rampal, Amisha Patel, Zaid Xon. Tasvirchi Johni Lal. Qo'shiqlar muallifi Samir. Bastakor Himesh Rishamiya. Ssenariy muallifi Ramu Jafiri. Prodyuser Vashu Khagnani. Rejissyor Satish Kaushik. पूजा? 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 Qayerga ketdi ekan? पूजा?
करण Karim, तुम कब qachon kelding? पूजा का Pooja qani? Rahul, Pooja bizni tashlab ketdi. Pooja! Janob, Sayr, jasad mana bu yerda osilib turgandi. Xodimlarimiz jasadni tushirmasdan oldin ham, keyin ham bir qancha suratlar olishdi. Yaxshi. Salom. Men inspektor Xon bo'laman. करण Karan, ये bu पूजा Poojaning eri, Rahul. Rahul. Sizchi? मैं Men ularning do'stiman. Ha, do'st kishi boshiga musibat tushganda bilinadi. Chin do'st sizga o'xshab yaxshi yomon kunda yelkadosh bo'ladi. Yana bir gap, do'st deb bilganingiz boshingizga musibat solishi ham mumkin. Janob Rahul, fojia sodir bo'lganda uyda kimlar bor edi? Bir o'zim. Uxlayotgandim. Pooja joniga qasd qilib. Qarang-a. Biz tekshirib ulgurmasimizdan xulosa chiqarib bo'libsiz-ku, a? आपके Bu कहने bilan nima demoqchisiz? Nima desam ham bilib gapiraman. Ha, janob Rahul, bu uyda yana kimlar yashaydi? Mendan tashqari xizmatkorim Alex. Hozir u qayerda? U javob so'rab ketgandi. Ha? Uyimizda politsiya nima qilyapti? Lekin joniga qasd qildi. Nima? Bekam. Bekam nima qilib qo'ydingiz? Hech bo'lmasa sohibimni o'ylamadingizmi? Endi uni holi nima kechadi? Alex, Sohib, bu nima ko'rgilik? Nega bunday bo'ldi? Shumi Alex? Chindan ham xo'jayiniga sodiq xizmatkorga o'xshaydi. Qishlog'idan vaqtida kelibdi. o'likxona. Janob Rahul, inson hayoti oldida boylik, mol dunyo bir pul. Jon uzilgach hamma narsa bu dunyoda qolib ketadi. Lekin gumroh banda bir umr boylik ketidan quvib o'tadi. Sayr, mana bu taqinchoqlarni Pooja xonimning jasadidan oldik. Sir, sohib bu yerga imzo qo'yishlari kerak. Inspektor sohib. Poojaning jasadini qachon olib ketsam bo'ladi? Ertaga soat 8 gacha tekshirib bo'lishadi. Soat 10 da qaytarib olib ketasiz. राहुल Rahul, मुझे sen men bilan ketishing kerak. यहाँ Bu yerda qolsang Poojani eslayverasan. Poojani hech qachon unuta olmayman, Karim. Uyingga boraver. Rahmat. टेक केयर O'zingni ehtiyot qil.
creates a sun. As I search my destiny, I know that you will protect me from the highest stars to the deepest seas. Xo'sh, endi nima qilamiz? Sizga bir gap aytmoqchi edim. Bu yog'iga qancha gap bo'lsa gaplashaveramiz. Rahul, meni o'tmishim bor. Men esa kelajagim. Rahul, iltimos. Sizga o'tmishimdagi bor gaplarni aytib, yangi hayotni yorug' yuz bilan boshlamoqchiman. Yaxshi. Gapir. Rahul, men avval bir yigitni sevgandim. Sevganmiding yo sevasanmi? Rahul, sevgan edim. Endi u bilan oramiz ochiq. Buni menga qizig'i yo'q. Bilib qo'y, Puja. Menga o'tmish kerak emas. Men faqat kelajakka boqaman. Seni sevgim bilan shunday chulg'ab olayki, nafaqat o'tmishingni, balki o'zingni ham butkul unutgin. Bir gap aytaymi, Puja? Shu kungacha sha'nim o'z qo'limda edi. Bugundan uni senga topshiraman. Chunki oila sha'ni ayol qo'lida bo'ladi. Rahmat, Rahul. Umrimni sizga baxshida qildim. Va'da beraman, hayotdan nolishingizga aslo yo'l qo'ymayman. Men baxtiyorman. Sizni sevaman. Sevaman. Men ham seni sevaman. Rahul, qo'y boring. Marhamat.
Iye, Rahul, bularni kim tayyorladi? Men? Siz-a? Ha, o'ng qo'limni o'ynatib. Yo'q. Ha, ajablanishga hojat yo'q. Axir ovqatni faqat xotinlar pishirmaydi-ku. Rahmat, siz bebahosiz. Sen oldin yeb ko'r, keyin rahmat aytasan. Ha jonim, nima bo'ldi? Ovqatimni yeb qotib qolding? Yoqdimi? Ha, juda yoqdi. Rostdanmi? Unda yana ye. Yo'q. Bundan ortiq rohatga dosh bera olmayman. Shunchalik mazalimi? Bo'pti, unda menga yedir. Mana sharbat iching. Rosa achchig'i. Nega aytmading? Mehr bilan shuncha ovqat tayyorlabsiz. Agar aytganimda dilingiz og'rib qolardi. Meni jonim. Sizni sevaman. Yon daftarchangiz, Rahmat. kalitlar, Rahmat. portfelingiz. Rahmat. Bir narsa esimdan chiqdi. Hammasini berdim. Nimani unutdingiz? Esim bo'lganda unutmasdim. Oh, esladim. Eng zarur ish qolibdi. Uyatsiz. Endi keta qoling. Hayotim qanchalar o'zgarib ketdi. Ilgari ofisdan qaytgim kelmasdi. Endi bo'lsa uydan ketgim yo'q. Nima bo'ldi menga? Bugun uyda qolay, iltimos. Iloji yo'q. Iltimos. Yo'q. Iltimos. Iltimos, bora qoling endi. Xayr, yaxshi yigit. Xayr. Xayr. Tug'ilgan kuning bilan. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahul, bu nimasi? Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Tug'ilgan kuning muborak Bo'ldi bo'lsin. qiling. Rahul, bu mashina kimga? Qo'shnimizni xotiniga. Hazillashmay ayta qoling. Jonim, bugun tug'ilgan kuning, bu senga. Voy. Rahmat, Rahul. Sizni sevaman. Qaytasang-chi? Asta sekin bilib olaman. Xavotir olmang. Rahul. Mayli, yaxshi. Rahul, qarang, yaxshi haydayapmanmi? To'xta. Rahul. Mrs. Rahul ayolimisiz? Doktor, erim ahvoli qalay? Uzr. Eringiz ikkala ko'zi chuqur jarohatlanibdi. Endi bir umrga ko'r bo'lib qolishi mumkin. Meni kechiring, hammasi meni deb bo'ldi, kechiring. Yo'q jonim. Sen aybing yo'q. Peshonamga shu yozilgan ekan. Endi men dunyoni seni ko'zlaring bilan ko'raman. Chunki seni ko'zlaring meni ko'zlarim. Va'da ber. Ko'zlaringizdan aslo yosh oqizmayman deb. Va'da beraman, Rahul. Sizni sevaman. Jonimdan ortiq sevaman. Jasad yo'q. Ichkariga kiruvlarga o'zim xabar beraman. Xo'p bo'ladi. Bu qanday bo'ldi-ya? Doktorlarga gap tegmaydi. Kaltak bizni boshimizda sinadi. Bizda nima ayb? Joyimizdan jilmagan bo'lsak. Shuni ayt, endi nima qilamiz, ha? Ana xo'jayin keldilar. Xayriyat. Ser, nega bunday bo'ldi? Hayronmiz. Inspektor sohib, doktorlar ham hayron qolishdi. Inspektor sohib, biz Pujani jasadini olib ketgani keldik. Bir daqiqa. Inspektor sohib, bilaman siz astoydil tekshiruv olib bordingiz, lekin Rahul, u ketib bo'ldi. sen meni uni oldiga olib bor. U bilan o'zim gaplashaman. Yur. Hech ham tushuna olmayapman. Bular negadir yugur qilib qolishdi.
Mana shu qutida edi. Jasad shu yerga qo'yilgan edi. Yorib ko'rish uchun ochganimizda jasad yo'q edi. Bu nima degan gap? Nega ular qolib ketishdi? Nima bo'ldi ekan? Bilmadim, Rahul. Negadir doktorlar bezovda. Tushunmayapsizmi, doktor? Bu ishning oqibati yomon bo'ladi. Departamentimiz sha'niga dog' tushadi. Inspektor sohib, biz ham ishdan ketishimiz mumkin. Bir gap bo'lgan, Rahul. Nima gap? Nima bo'lishi mumkin? Qo'yla, doktor. Iltimos, ishdan uyquni afzal bilibsiz-da. Rahul, bu yoqda. Inspektor sohib. Ha, Nima gap? haligi sizni Nima bo'ldi, inspektor sohib? Javob bering. xotiningiz jasadini o'likxonadan kimdir o'g'irlab ketibdi. Bu nima deganingiz? Bo'lishi mumkin emas. Tinchlaning, Rahul, tinchlaning. Tinchlaring? Xotinini jasadi g'oyib bo'lib tursa qanday tinchlanadi? Politsiya qayoqqa qarayapti o'zi? Tiriklarni himoya qilish yo'lda tursin, o'liklarni ham asray olmaysizlar. Bunga shiddat bo'lmaydi. Inspektor sohib. Menimcha Puja o'z joniga qasd qilmagan. Bunga sabab ham yo'q edi. Ikkimiz baxtli hayot kechirayotgandik. Mana endi uni kimdir o'ldirganiga ishonch hosil qilyapman. To'g'ri aytyapsiz. Qotil uni o'ldirgach o'z joniga qasd qilgan degan fikr uyg'otish uchun ataylab osib qo'ygan. Jasad yorib ko'rilishini bilgach uni o'g'irlab ketgan. Pujani qotilni topaman. Undan qasdimni olmaguncha tinchimayman. Siz tashvishlanmang. Bu masala politsiya sha'ni bilan bog'liq. Biz qotilni topamiz. Pujani jasadini ham. Salom sohib. Bu uyda necha yildan beri ishlayapsan? 5 yildan beri. 5 yil? Pujani o'limidan necha kun oldin qishlog'ingga ketganding? 4 kun oldin. Nega? Haligi telegram oluvdim, onam betob ekanlar. Ana shu ish bo'lishini bilganimda ketmagan bo'lardim, sir. Yeysanmi? Yo'q, rahmat. Qoling to'q o'xshaydi. Qishlog'ingni manzilini ber. Xo'p. Undan shubha qilmang, inspektor sohib. U meni eng vafodor xizmatkorim. U go'yo ko'rni hassasi. Janob Rahul, biz har bir odamni so'roq qilishimiz kerak. Sizga bir necha savolim bor edi. Bemalol so'rayvering. Bu savol shaxsiy hayotingiz bilan bog'liq. Bemalol so'rayvering. Mabodo Puja biror yigit bilan do'st emasmi? Yo'q. Aytmoqchimanki, to'ydan oldin biror yigit bilan uchrasharmidi? Puja to'y kuni bor haqiqatni aytib bergandi. Uni sevgan yigiti bo'lgan ekan. Kim edi u? Bilmadim. Bilishga urinmadim ham. Pujani haddan ziyod sevardim. Sevgilimga yetishganimdan baxtiyor edim. O'sha yigitni yana birov tanirmidi? Pujadan tashqari menimcha otasi tanirdilar. Lekin u kishi 3 oy oldin olamdan o'tdilar. Mayli. O'zim surishtirib olaman. Rahmat. Xayr. Salom, inspektor xon. Qaysi shamol uchirdi? Janob Karim, sizdan ba'zi narsalarni so'ramoqchi edim. Rahul va Puja haqida. Bemalol, keling. Rahul qachondan beri taniysiz? Shu 1-2 yildan beri. U bilan qayerda tanishgansiz? Men Yevropadagi kompaniyada ishlardim. Rahul shu kompaniya bilan hamkorlik qilardi. U o'sha yerga bordi, tanishdik, keyin do'stlashdik. U menga Hindistonda birga ishlashni taklif qildi. Men keldim va birga ishlay boshladik. Hozir biznes hamkormiz. Marhamat. Rahul to'yda bormidingiz? Yo'q, u payt Yevropada edim. Rahul tezkorlik bilan ish yuritadi. Aytmoqchimanki, tezda sevib qolib, tezda uylanib oldi. Yaxshi. Yana bir gap. Puja to'ydan oldin birov sevarmidi? Nima? Uni yigiti bormidi demoqchiman. Ha, inspektor sohib, men to'ydan oldin Pujani ko'rmaganman. Yigiti bor yo'qligini qayerdan bilay? Siz bilmaysiz, ammo biz bilib olamiz. Shunday muomala qilyapsizki, go'yo men qotildek. Shunaqa ham so'roq qiladimi? Hali so'roq qilganim yo'q. So'roqni boshlasam yomon bo'ladi. Men so'roq qilganimda murdalar ham tilga kiradi. Mayli, men boray. Lekin bir gapni aytib qo'yay. Agar sizga biror narsa ma'lum bo'lsa, yashirmang. Chunki qonundan jinoyatni yashirish ham jinoyat hisoblanadi. Oling. Yo'q, rahmat. Xayr, janob Karim. अरे करण
Karan, tinchlikmi? Uyga ham, ofisga ham qo'ng'iroq qilsan. Bir odamga o'xshab kino ko'rgani kelsan, shu yerda ham tinch qo'ymayapsan, chaqirib olding. Nima gap, tinchlikmi o'zi? Bugun tinchlik, ammo ertaga bir gap bo'lishi mumkin. Tushunmadim. Rahulning xotini o'z joniga qasd qilibdi. Yana kimdir jasadini o'g'irlab ketibdi. Ha, gazetada o'qidim. Xo'sh, nima bo'pti? Politsiya mendan gumonsirayapti, shubha qilyapti. Axir menda nima ayb? Menda gunoh yo'q. Tushunyapsanmi? Unda nega tashvishlanayapsan? Politsiya begunoh odamdan shubhalanishi mumkin, ammo jazoga torta olmaydi. Xavotir olma, men borman. Aytgandek, mendan bemaslahat ish qila ko'rma. Dadangga ayt, menga bunday munosabatda bo'lmasinlar. Nega? Nima qildilar? Tuni bilan 4 marta qo'ng'iroq qildim. 4 marta ovozimni eshitib go'shangni qo'yib qo'ydilar. Oxiri telefonni uzib qo'ydilar. Ajoyibsan-da. Yarim kechasi qo'ng'iroq qilsang, yana nima qilsinlar? Puja, men sevgilimga xohlagan paytimda qo'ng'iroq qilaman. Men soatga qarab sevmayman. Qachon xohlasam shunda qo'ng'iroq qilaman. Qachon sog'insam borib ko'raman. Men sevgilingman axir, xizmatkoring emas. Tinchlan Karan, jahling chiqmasin. O'zingni bos. Men ovqatga buyurtma berib kelaman, xo'pmi? Bo'ldi, endi qovog'ingni solma. Rahmat. Oh, kechirasiz xonim. Hech qisi yo'q. Hammasi joyida. Ming bor uzr. Hammasi joyida. Kechirasiz, nima gap? Shu qo'ling bilan meni pujjamga teginding-a? Lekin kechirim so'radim-ku. Seni uraman-da, keyin kechirim so'rayman. Bo'ladimi? Lekin Kechir. Hali sen pujjamga qo'l tekkizdingmi? Bas qil, Karan. Meni pujjamga-ya? Bunga qanday jur'at etding? O'ldiraman seni. O'ldiraman. Puja. Uzr, ser. Bugundan boshlab uyga kirmaysiz. Sharmanchi taqqilab qo'ydilar. Acha. Shundaymi? Bu nima qilganingiz sohi? Shovqin solmang. Meni ishdan bo'shatib yuborishadi. O'tirib so'rayman sizdan, iltimos. Shovqin solmang. Hey bola, o'chir dedim senga. Puja pastga tushmaguncha bu ovoz o'chmaydi. Puja bilan uchrashishingga yo'l qo'ymayman. Siz kim bo'psiz menga qarshi chiqadigan? Men Pujani otasiman. Men esa uni oshig'iman. Janjal qilgani keldingmi bu yerga, ha? Men sevganim uchun keldim. Janjalni siz chiqaryapsiz. Beodob. Kattalarni hurmat qilishni bilasanmi o'zi? Beodob men emas, siz. Karan, bo'ldi qil. Uyimizni oldida shovqin qilma. Kechir, Puja. Dadangga ayt, bo'lajak kuyovlari bilan bu ohangda gaplashmasinlar. Hali menga kuyov bo'lmoqchimisan? Seni? Iltimos, dada qo'ying. Ketdik uyga. Iltimos, yuring. Puja, men seni ko'rgani kelsam-u, sen ketasanmi? Karan, men dadamni uyga qo'yib tushaman. Sen shu yerda kutib tur. Yo'q, Puja, yo'q. Dada, iltimos, yo'q demang. Yuring. Iltimos. Puja, axir Iltimos, dada. Sen shu yerda kut, men qaytib tushaman. hech tushunolmayman qizim. Shu jinnidan boshqasi qurib qolganmidi? Dada, ko'p siqilavermang. O'zim hal qilaman. Soqchi, bu yoqqa kel. Ko'rdingmi? Meni qanchalik sevishini. Qarab tur. Pastga tushganida mototsiklimga o'tkazib bu sassiq cholni yonidan uzoqlarga olib ketaman. Menimcha u qaytib tushmasa kerak. Nima deding? Kiring, dada. Siz uyda bo'lib turing. Hozir uni jo'natib chiqaman. Iltimos qizim. Iltimos, quloq sol. O'sha yigitdan uzoqroq yur. Dada, siz uni yaxshi bilmaysiz. Men bilan gaplashmasdan ketmaydi. Yaxshi gap bilan aldab jo'nataman. Qizim. Puja. La'nati. Puja qani? Uyatsiz. Uyga bostirib kirdingmi? Ket bu yerdan, yo'sa politsiya chaqiraman. Puja.
Xo'ja, Karin qayoqqa ketdi? uyga kirib ketdi. Nega to'xtatib qolmading? Xonim, qo'limdan hech narsa kelmadi. Meni itdek bog'lab ketdi. Uyimdan ketasanmi yo'qmi? Ser, men tashqarida turibman. Qarang, ichkariga kiray. Iltimos. Benomus. Iltimos, ser. Dada! Hali dadamga qo'l ko'tardingmi? Ko'rgani ko'zim yosh yana ket bu yerdan. Men hech narsa qilmadim. Ont ichaman, buja, o'zlari yiqilib tushdilar, o'zlari. Eshitishni ham istamayman, ket bu yerdan. Iltimos. Yo'qol. Jinoson. Karin! Nima qilib qo'yding? Dadamga qo'l ko'tarding deding. Mana, o'zimga o'zim jazo berdim. Qon ko'p oqyapti. Ichkariga kirib bog'lab qo'yaman. Yo'q, kirmayman. O'zing men bilan yur. Yo'q. Dadamni tashlab hech qayerga ketmayman, bildingmi? Endi ket. Qo'lingni doktorga ko'rsat. बड़ी फिक्र का Tamomni yeysan-u, मगर साथ ammo men bilan birga keta olmaysan. Ishqisi yo'q. Ser, qizingizni qo'lini so'raydiganlar minglab topiladi. Ammo men kabi oshiq topilmaydi. Davlatmand kuyovlar ko'p topiladi. Lekin mendek ostonangizga bosh urib kelguvchi majnun topilmaydi. Mabodo shunday topilsa, तो सोचना o'ylab o'tirmay शादी करा uzatib yuboring. Chekish sog'liq uchun zarar. क्या Nimalarni o'ylayapsan? O'ylab ko'rsam, ishq, sevgi, o'ldim, kuydim deganlari bekor gap ekan. Ko'rdingmi, kecha u yonimga kelmadi. Umidingni uzma, Karin. अगर वो Kecha yoningga kelmagani seni sevmaydi degan emas. प्यार नहीं करती है Sevarmish. Sevsa otasini tashlab men bilan ketmaydimi? क्या तुम Bilasanmi? उसका बाप Otasini yuragi kasal. Nima bo'pti? Otasi kasal bo'lsa, turmushga chiqmaydimi? Qari qiz bo'lib qoladimi, xo'sh? शादी Turmushga chiqadi. Uylanish uchun sevgidan tashqari uy joy, pul ham kerak bo'ladi. अच्छा Sen bunday qil. Ishla, pul top, पैसे uy ol, biznes qil, obro' orttir. Keyin ko'rasan. पूजा Pujajon deb senga turmushga chiqadi. Otasi esa, उसके otasi ham umuman qarshilik qilmaydi. कह रहे Tushundingmi? मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी उसके ही दिल में अब तो रहना है हरदम उस दिलरुबा से कहना है हरदम मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी मैं इश्क उसका वो आशिकी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी U mening sevgilim, men uning ishqi. Hayotida qolib yashasam koshki. U oddiy qiz emas, mening hayotim. Unga iqrorimni aytishim lozim. Ko'nglimni chulg'aydi xushbo'y atirday. Hayolimda yashab keladi birday. U mening nafasim va yurak xatim. Usiz bo'larmikin hech halovatim. वो तड़पाए मेरी सांसें मेरी धड़कन वो है मेरा दीवानापन बेताबियों में है वो राहत का मौसम उसके लिए ही मेरी चाहत का मौसम मैं होश उसका वो बेखुदी है मेरी मैं
उसका वो आशिकी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी। आँखों में है उसका चेहरा, यादों में है उसका पहरा। मैं हूँ राही, वो है मंजिल, करना है अब उसको हासिल। इन धड़कनों में बाजे उसकी ही सरगम, वो मेरी जाना है, वो मेरी जानम। मैं चैन उसका, वो तश्नगी है मेरी, मैं इश्क उसका, वो आशिकी है मेरी। वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी। O sohib. Salom sohib. Qalaysan? Pujani ko'rgani keldim. Ular 1 yil avval turmushga chiqib ketdilar. Nima? Endi bu yerda yashamaydilar. Sharmajichi. Bir necha oy oldin olamdan o'tdilar. O Karin, ko'zlarim bu dunyoni ko'rmay qo'ydi. Meni qo'y, o'zingdan gapir. Sevgilingni topdingmi? Yo'q do'stim. Topmadingmi? Nega? Qo'yaver. Qo'yaver? Unga erishish uchun shuncha mehnat qilding, endi qo'yaver deb qolaverasanmi? Nima ham qila olardim, Rahul? Nima qila olardim? Nega tushkunlikka tushib qolding? U menga xiyonat qildi. 2 yildan 2 kun ham o'tkazmadim. U esa 1 yil burun turmushga chiqib ketibdi. Men uchun 1 yilgina sabr qila olmabdi. Meni kechir, Karin. Hech qisi yo'q. Rostdan ham og'ir zarba bo'pti. Lekin unday bevafo ko'z yoshiga arzimaydi. Uni unut. Ke yaxshisi seni xotinim bilan tanishtiraman. Jonim, Ketyapman. chaqirmasimdan ketdi. मैं इश्क उसका, वो आशिकी है मेरी। मैं इश्क उसका, वो आशिकी है मेरी। वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी, वो लड़की नहीं जिंदगी है मेरी। Puja, bu meni do'stim Karin. Karin, bu meni jonim Puja. Oy, hech nima eshitmayapman. Endi kar ham bo'lib qoldimi deyman. Oy, Karin, meni Pujam senga yoqmadimi deyman. Yo'q. Yo'q? Aytmoqchimanki, juda yosh qiz ekan. Yaxshi qiz, yaxshi emish. Boshqa ta'rif topa olmadingmi? U juda go'zal. Nega meni kutmading, Puja? Nega menga xiyonat qilding? Nega?
Kim bo'ldi ekan? Allo. Allo, Saksena, men Karinman. Karin? Yarim kechada-ya? Tinchlikmi? Saksena, kimdir uyimga pujan taqinchoqlarni tashlab ketibdi. Nima qilishni bilmayapman. Vahimaga tushib qoldim. Bundan chiqdi kimdir bu jinoyatni seni bo'yningga ilmoqchi. Kim? U kim bo'lishi mumkin? Men qayoqdan bilay? Aytgancha, u taqinchoqlar haqida hech kimga aytmagandirsan? Yo'q. Unda Rahulga qo'ng'iroq qilib hammasini ayt, xo'pmi? Unga 2 marta qo'ng'iroq qildim, hech kim javob bermayapti. Unda bunday qil. Sen uyingga taqinchoqlarni tashlab ketishganda, sen ham ularni olib Rahulni uyiga tashlab ket. Qolganini o'zim eplayman. Shunga aminmisiz? Hech qanday muammo tug'ilmaydimi? Sen aytganimni qil. Yana bir gap. Meni kechasi bezovta qilma. Allo, janob Karim. Eshitaman. Kim bu? Men shahar shifoxonasidan qo'ng'iroq qilyapman. Do'stingiz Rahul shifoxonada. Unga nima bo'ldi? Tezda yetib keling. Qancha tez kelsangiz shuncha yaxshi. Hozir boraman. Janob, biz politsiya xodimlarimiz. Gapimizga ishoning. Arzingizni aytavering. Qanday ishonay politsiyachiligingizga? Ha? Yo'q. Kecha tundagi voqeadan so'ng hech kimga ishonmay qo'ydim. Hozir men sizni ishontiraman. Mana buni ushlab tur. Nima qilmoqchisiz? Ba'zan politsiyadan ham isbot talab qilinadi. Mana paypaslab ko'ring. Politsiya libosi. Biz politsiyadamiz. Ishondingizmi? Maynavatchiligi bas qiling. Sayr. Salom, janob Rahul. Janobxon, kelganingiz yaxshi bo'ldi. Iltimos, xodimlaringizga ayting. Arizamni faqat do'stim Karinni guvohligida beraman. Ha, albatta. Rahmat. Mayli. Rahul, Karin, nima bo'ldi? Karin keldingmi? Yaqinroq kel, Karin. Peshonangga nima qildi? Kecha kechqurun menga kimdir hujum qildi. Hujum? Nega axir? Kim bilsin, uyimga birov kirib olgan ekan. Zo'rg'a qochib qutuldim. Haligacha omon qolganimga ishonmayman. Vannaxonaga kirib oldim, bo'lmasa U kim edi? Nimalar deyapsiz? Bilasiz-ku, u ko'rmaydi. Uyda xizmatkor bor. Hech bo'lmasa u ko'rgandir. o'sha payt xizmatkor uxlayotgandi. U ablah xizmatkorimga uyqu dorini hidlatgan. Alex hushiga kelganda vannaxona eshigini qattiq taqillatdi. Men amallab ochdim. U meni bu yerga olib keldi. Qarang, janob inspektor, oldin jasad yo'qoldi, keyin Rahulga hujum qilishdi. Siz bo'lsangiz bemalol yuribsiz. Jahl qilma. Nega jahl qilmay? O'lasanmi, qolasanmi, bularga baribir. Topamiz deb qutulib qo'ya qolishadi. Qidirishsin, topishsin. Qidirib topamiz, janob Karim. 24 soat ichida jinoyatchini izlab topaman. Rahmat, inspektor. Salom, janob Karim.
Rahul sohib, siz uchun xushxabar. Pujan jasad topildimi? U ham topiladi. Sizga aytgandim 24 soat ichida jinoyatchini topaman deb. Lekin bu ishni 8 soatda bajardim. Zo'r-ku. Oila inspektorxon. Bundan chiqdi siz? Ha, janob Rahul. Olingan isbot dalillarga ko'ra sizga hujum qilgan jinoyatchi kim ekanini aniqladik. Juda yaxshi xabar-ku. Kim ekan u? Do'stingiz Karl. Nima? Nima? Hibsga oling. Bu nima maynovchilik? Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Bu nima degan gap? Do'stim bu ishni qilishi mumkin emas. Adashgansiz. Janob Rahul, hech kim isbot dalillarsiz hibsga olinmaydi. Qanday isbotingiz bor? Isbotni men sudga taqdim etaman. Olib keting. Bu tuhmat. To'xtanglar. Gunohim yo'q meni. Karl, Qo'yib yuboringlar. Karl, Qo'yib yuboringlar. Karl. Qani o'sha isbot dalilingiz? Sohib, adashyapsiz. Do'stim Karl unday emas. Inspektor sohib. Karl. Kechirasiz. Aytingchi, patologiya laboratoriyasi qayerda? Ko'zim ko'rmaydi. Uzr. Ana ro'parada. Karl shart bilan ozod etiladi. Sud qaroriga ko'ra u har kuni soat 19 da politsiya mahkamasiga kelishi kerak. Rahul, rahmat senga. Rahmatning hojati yo'q. Rostini aytsam, Pujani o'limidan keyin seni yaxshiroq bildim. Sud qanday hukm chiqarmasin men tan olmayman. Haqqoniy hukmni vijdonim chiqaradi. Haqiqat nimaligini ikkimiz yaxshi bilamiz. Sen nimalarni o'ylab ma'yus yurasan, bundan bexabarman. Faqat shuni bilamanki, men Pujani qanchalik sevsam, sen ham uni shunchalik sevarding. Farq shundaki, men rafiqam sifatida, sen esa kelinoying sifatida. Rostini aytsam, hanuz o'ylab o'yimga yetolmayman. Puja nega bunday qildi? Nega u bizni bu ko'yi tashlab ketdi? Unga sevgimiz kamlik qildimi? Ehtimol. Puja haqiqiy sevgini bilmagan bo'lsa kerak. Rahul, bir-biringlarni qachondan taniysizlar? Anchadan beri. Ko'p bo'ldi. Keyin u yo'q bo'lib ketdi. Vaqt o'tib Yevropada uchrashib qoldik. Bir qizni sevib olib, uylanish uchun pul topish dardida yurgan ekan. Ishonasanmi jonim? U sevgan qiz boshqasiga turmushga chiqib ketibdi. Bevafo. Endi u umrbod men bilan birga. Chunki ko'zlarimni yo'qotganimdan keyin menga hamkorgina emas, haqiqiy do'st zarur edi. Karindagi vafodor do'st hech qayerda bo'lmasa kerak. Shundaymi, Karin? Karin, nega gapirmaysan? Nega jimsan? To'g'ri aytyapsiz, Rahul. Karin ko'pincha xomush yuradi. Shuning uchun ham uni bu yerga taklif etdim. Ko'ngli yozilsin, kayfiyat ko'tarilsin deb. Darvoqe, kayfiyatni ko'taradigan zo'r bir g'oya bor. Yuringlar. Bilaman, Karin. Xomush yurishingga sababchi menman. Lekin men Rahul bilan juda baxtiyorman. O'zing ko'rib turibsan. Yaxshisi bir qiz topib uylan. Ishonaman, sen ham baxtli bo'lib ketasan.
वादा है ये, वादा है ये तुझसे मेरे सनम, तेरी धड़कनों की कसम, जब तक है दम में दम ये प्यार न होगा कम। वादा है ये, वादा है ये। मैं हद से ज्यादा बस तुमसे प्यार करता हूँ, तन्हा तस्वुर में चाहत के रंग भरता हूँ। बिल्कुल हकीकत है ये, समझो ना इसको भरम, ये प्यार न होगा कम। वादा है, वादा है, वादा है तुझसे मेरे सनम। तेरे बिना जिंदगी एक पल भी अब गवारा नहीं। चाहूं मैं जैसे तुझे, चाहेगा तुझे कोई नहीं। प्यार न होगा कम। वादा है ये, वादा है ये, वादा है ये तुझसे मेरे सनम, तेरी धड़कनों की कसम, जब तक है दम में दम ये प्यार न होगा कम। वादा है ये, वादा है ये तुझसे मेरे सनम। ey Karan, qayerdasan? Shu yerdaman. Puja haqida o'ylayotganmiding? Ha, Nega? nega u joniga qasd qildi ekan? Agar uni o'ldirishgan bo'lsa, unda qotil kim? Xuddi shu savollarga javobni men ham izlayapman. Qasam ichaman, bunga kim sababchi bo'lsa, albatta jazosini oladi. Men ham qasam ichaman, Rahul. O'sha qotilni yerni tagidan bo'lsa ham topaman. Sohib, kiyimlarni olib keldim. Yaxshi, bu yerga qo'y. Shukriya. Rahmat. Cho'ntagidan ozgina pul va qog'ozlar chiqqandi. Ha, rahmat. Yaxshi qoling, sohib. Kim kelibdi? Kir yuvuvchi kiyimlarni tashlab ketdi. Yana Nima yana? cho'ntagingdan pul va qog'ozlar chiqibdi. Menga bera qol. Rahulning ko'zi ko'rku, kitob nechik qayerdan keldi? Bera qolsang-chi. Ma. Nima gap? Xomush bo'lib qolding? Yo'q do'stim, sen bilan ish to'g'risida gaplashmoqchi edim. Men bilan gaplashibmi qilasan? Hamma ishni o'zing eplayapsan-ku.
To'g'ri-ku, baribir maslahating kerak. Xo'sh, Yangi loyiha yuzasidan gaplashmoqchi edim. Agar boshlasak, tez kunda bitirardik. nima bo'ldi? Rahul, poyabzalingga nimadir yopishib qopti. Chekmi? Qayoqdan bilding? Yangi tuflida. Yangi tufliga doim qog'oz yopishib qoladi. Bo'lishi mumkin. Sen uni qo'ldan chiqarmagin. Xo'pmi? Nimani? Yangi loyihani aytyapman. Loyiha Karinni qo'lida deb hisoblayver. Mayli Rahul, men boray. Loyiha ustida ishlashim kerak. Xayr. Ko'rishguncha. Siz so'ragan kitob bizda yo'q. Kechirasiz. Ha. Mana bu shay shu do'konnikimi? Ha, xuddi shu do'konniki. Agar portugaliyalik muallif kitobini so'rayotgan bo'lsangiz, undan bizda qolmadi. Iltimos, yaxshilab qarab ko'ring, bittagina topilib qolar. Hozir. O, menga qara. Ana u jinoyatchilik to'g'risidagi kitobdan bormi? Qarab ko'p. Yo'q, qolmagan. U kitobning bozori chaqqon. Nega? Shunchalik qiziqmi? Ser, u kitobda jinoyatni yashirish usullari haqida yozilgan. Karin, sen so'ragan bo'sh blankni olib keldim. Mana ol. Lekin bu senga nimaga kerak? Bu bilan Rahulni ko'zi ko'radimi yo'qmi aniqlamoqchiman. Bu qog'ozga alifboni yozib test o'tkazmoqchimisan? Xayrli tong, ser. Xayrli tong, Kapur. Meni yo'qlagan ekansiz. Ha, bu qog'ozlarni olib borib Rahulga imzo qo'ydirib kelgin. Tushundingmi? Ser, bu axir bosh blank-ku. Ataylab qo'shib qo'ydim. Rahulni ko'zi ko'rmasligiga shubhalanyapman. Agar boshqa qog'ozlarga qo'shib bunga ham imzo chekib yuborsa, demak chindan ham ko'zi ko'r. Agar imzo chekmasa, shubham asosli bo'ladi. Kapur, mana bu qog'ozlarni ham olib qo'y. Bu qog'ozlar senga, u qog'ozlar esa menga. Rahmat. Katta rahmat, ser. Sohib bormilar? Nima ishingiz bor edi? Mana bu qog'ozlarga qo'l qo'ydirmoqchi edim. Yaxshi, mana bu zinadan yuqoriga chiqing, o'sha yerdalar. Kirsam maylimi, ser? Kiring. Xayrli tong, ser. Xayrli kun. O, kechirasiz, xayrli kun. O'tiring. Bu hujjatlarni Karin sohib berib yubordilar. Qo'l qo'yishingiz kerak ekan. Nechta hujjat? 7-8 ta shekilli. Aniq ayting. Ser, men haligi hech qisi yo'q. O'zim eplayman. Bunga qo'l qo'ymayman. Bu juda shoshilinch edi. Qanchalik shoshilinch bo'lmasin, Karindan boshqani gapiga ishonmayman. Bularni Karin sohib berib yubordilar axir. Unda Karinni o'zi kelsin. U kishi menga qara. Men bilan tortishma. Senga javob. Yaxshi, ser. Mana ko'rdingmi saksiyani? U bo'sh varaqqa qo'l qo'ymadi. Bundan chiqdi u ko'ramas. Xulosa chiqarishga shoshilma. Balki Kapurga ishonmaganidan qo'l qo'ymagandir, ha? Bo'pti. Senga uni ko'zi ojizmasligini isbotlayman. Qanday qilib? Ozodlikka chiqqanimni yuvish uchun Rahulni uyiga boramiz. Men uni ichimligiga zahar qo'shib beraman. Agar u ichsa, rostdan ham ko'r bo'ladi. Aksi bo'lsa, senga isbot, menga esa ozodlik. Esingni yeb qo'ydingmi? Agar u bilmasdan ichib yuborsa, qotillikda ayblanib qolasan-ku. Saksena zahar idishida bezarar dori bo'ladi. Juda ayyor ekansan. Iye, nima bo'ldi, sohib? Chiroq o'chib qoldi. Kim bilsin, konditsioner yoqilganiga bo'lsa kerak. Pulni menga beringchi. Ana yondi. Menimcha elektr quvvati yetmayapti. Ko'tara olmadi shekilli. Ha, shunday. Xona isib ketdi. Bironta ustani chaqirib kel. Xo'p, hozir chaqiraman.
Salom, Rahul. Ey, Karin, nechuk? Qaysi shamol uchirdi? Do'stim, seni advokatim janob Saksena bilan tanishtirmoqchiman. U kishini sa'yi harakati bilan ozodlikka chiqdim. Bo'lmasa, menga tuhmat qilgan odamni tuzoqqa tushib qolardim. Saksena sohib. Men bu yerdaman. O, juda soz. Rahmat, katta rahmat. O'tiring. Sizga ham rahmat. Men Saksena sohibga ziyofat va'da qiluvdim. Sensiz ziyofat tatimaydi. Shuning uchun to'g'ri uyingga kelaverdik. Juda yaxshi qilibsizlar-da. Ayting, Saksena sohib, nima ichasiz? Menda har xilidan bor. Rom bormi? Albatta bor-da. Alex. Uzr, Karin. Alex ish bilan chiqib ketuvdi. Bemalol, o'z uyingizdagi stakaningizni ochavering. Aybga bermaysizlar. Hech qisi yo'q. Saksena, ehtiyot bo'ling. Ey, Karin, xafa bo'lma. Men birga o'tiraman, ammo ichmayman. Nega endi? Kayfiyatim yo'qroq. Qoyilmasman. Do'stingning xursandchiligi uchun ozgina ichsang nima qiladi? Mayli, do'sting uchun zahar ich deyishgan. Saksena sohib, nega turib oldingiz? Sen qayerdan bilding? Kresloni ovozidan. Ey, Karin, men ko'rman, kar emasman. Qani yigitlar, qo'yinglar. Qo'shdingmi? Nima? Mineral suv. Ha. Bir daqiqa. Qayoqqa? Isib ketmadinglarmi? Konditsioner yoqib qo'yay. Men turganda sen ovora bo'lma, o'zim yoqib qo'yaman. O, Karin, juda mehribonsan-da. Ko'rdingizmi, Saksena sohib? Do'st shunday bo'lish kerak. Chin do'st-da. Nima bo'ldi? Iya, nega chiroq o'chib qoldi? Ha, Karin, quvvat katta, ko'tara olmayapti. Konditsioner o'chirib qo'ya qolay. Qani yigitlar? Karin, advokat sohib, qayerdasizlar? Qani oldik. Oldik yigitlar. Oxirigacha oldik. Ey, bu nima qilganing? Nega sepib yubording? Sepib yuborganini qayerdan bilding? Qara, Karin. Quyilganda ovoz chiqqanidek, sepganda ham ovoz chiqadi. Juda sezgirsan-da, lekin men ichgan edim. Shu kunlarda tez-tez adashyapman. Siz ichdingizmi, advokat sohib? Ichyapman. Yaxshi, juda soz. Yana bittadan olamizmi? Bu nima? Yana kresloni ovozimi? Kreslo emas, boshqa narsaning ovozi. Yordam kerakmi? Yo'q, kerak emas, zarur ishim bor edi. Men borib qolay. Saksena sohib, ketishga ruxsat yo'q. Ketmasam bo'lmaydi, ishim juda zarur. Bo'lmay ketyapti. Oy, Saksena sohib. Karin, Romim kuchliga qildi shekilli. Bo'lishi mumkin. Mayli, Rahul, endi men boray. Kech bo'lib qoldi. Karin, bugun o'xshamadi, ha? Hech qisi yo'q. Bugun bo'lmasa, ertaga o'xshaydi. Albatta, men ertani kutaman. Men ham. Omadingni bersin. Karin, haligi advokating ismi nima edi? Tuziymi? Karin. Eshityapman. Senga juda o'rganib qoldim. Baribir o'zimni eplashim kerak-ku. Sen boraver, o'zim ketaman. Qanday ketasan? Shu qirg'oq bo'ylab. Yo'l oxiridan chapga. Juda soz. Keyin esa o'ngga burilaman. To'g'riga yursam, uyimni ko'chasidan chiqaman. Yeta olasanmi? O, Karin. Bu dunyoda minglab ko'zi ojizlar yashaydi. Ular ko'cha-ko'yda, avtobusda yolg'iz yurishadi, ishlashadi. Shu hassa meni bir umrlik hamrohim. Bugun bir o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Maylimi? Mayli. Oq yo'l tila. Ehtiyot bo'l. Xayr. Do'stlik. O, do'stlik.
Biz sodiq do'stlarmiz. Voz kechamiz qachonki agar Voy, men senga turtish uchun emas, do'pposlash uchun pul to'layman. Biroz sabr qiling. Unisi ham bo'ladi. to'rt tarafdan urib oldinglarmi, ha? Qora ko'zingni taqib olib, tomosha ko'rsatyapti deb o'ylayapsizlarmi? 1 daqiqa. Hozir shubhaga o'rin qolmaydi. Qani? Hali shunaqami? Aka, mana kiyingiz. Hasangiz. Juda soz. Ko'z oynagingiz. Ha, zo'ravonlar. Endi ishondinglarmi ko'rligimga? Ha, sohib, rostdan ham ko'r ekansiz. Juda soz. Tomosha tugadi. Uylaringga tarqallaring. Do'stim, do'st emas. Sevganim esa yor emas. Sir, haqqimni to'lamaysizmi? Mana haqqing. Iya, inspektor sohib. Uyingga ketayotgandim, nega kech qolding? Muqaddas Lakshmi ibodatxonasiga borgandim. Ibodatxonaga? Ibodatga shu kiyimda bordingmi? Yo'l-yo'lakay kiyimimni almashtirib oldim. Hayronman sizga, inspektor sohib. Doim meni ta'qib etib yurasiz. Shubha qilganingiz qilgan. Boshqa ishingiz yo'qmi?
Nega faqat menga yopishib olgansiz? Rahulchi, nega Rahuldan shubhalanmaysiz? U ko'zlardan xotinidan ayrildi, yana undan shubhalanaymi? Ser u ko'ramas, hammani laqilatyapti. Aybini menga to'nkamoqchi. U nima qilmoqchi ekanligi menga qorong'u. Menga isbot dalil kerak. Quruq gapingga ishonmayman. Isbot? Isbot bo'ladi, sohib. Albatta bo'ladi. Mana kelishga keldik. Lekin Rahul ko'r emasligini qanday isbotlaysan? Ana bu gultuvaylarni ko'ryapsizmi? Ha. Ularni pastroq tushirish kerak. Agar u rostdan ham ko'r bo'lsa, uriladi. Agar aksincha bo'lsa, egilib o'tadi. Shu tariqa isbotga ega bo'lamiz. Yaxshi fikr. Tuvaklarni pastroq tushiringlar. Xo'p, ser. Tezroq. Xo'p, ser. Bo'ldi, ser. Kelishyapti, yuringlar tezroq. Hech qisi yo'q, o'zim olaman. Jin ursin. Rahul. Hech nima qilmadimi? Kim tuvaklarni pastga tushirdi? Bilmadim. La'nati. Alex! Ko'zi ojizni ustidan kulyapsanmi? Ishdan bo'shatib yuboraman. Meni mazax qilmoqchi bo'ldingmi? Ahmoq, yaramas. Yana bormi? Yo'q, Rahul, tinchlan. Hammasi joyida. Hassan qani? Men olib beraman. Yaramas, Alex. Rahmat. Borib boshimga muz qo'yay. Bu yerga boshimni g'urra qilgani olib kelganmiding? Seni gapingga kirib begunoh odamdan shubha qildimmi? Yana Rahul to'g'risida bo'lmag'ur gaplar tarqatsang, qamab qo'yaman, tushundingmi? Ketdik. Alex, Sizmisiz sohib? qayoqdan kelyapsan? Bozordan. Yur, olib borib qo'yaman. Rahmat. Alex, shu paytgacha uylanmading-a? Sohib, to'yga pul yo'q. Shunaqada, agar bir ishimni qilib bersang, senga juda ham ko'p pul beraman. Uylanib ham olasan, biror ish ham boshlaysan. Juda yaxshi bo'lardi-da, sohib, qanday ish? Uyda gaplashamiz. Xo'pmi? Mayli. Karan sohib, kayfim oshib qolmasidan ayta qoling. Ayting sohib. Nima ishingiz bor edi? Juda oson ish, Alex. Rahulni ko'zi ko'radimi, yo'qmi, shuni aniqlashing kerak. Shu ham ishmi? Buni hozir aytishim mumkin. Xo'sh. U ko'r emas. Rost aytyapsanmi? Sohib. U bilan kecha-yu kunduz birgaman. Men uni kitob o'qiyotganini ko'rdim. Juda soz. Sen mushkulimni oson qilding. Shuni sudda ayta olasanmi? Haqimni bersangiz nafaqat sudda, ko'cha-ko'yda ashulla qilib aytib yurishim mumkin. Ishoning. Alex, mana 200 ming. Qolganini keyin olasan. Rahmat sohib. Siz xavotir olmang. Men hamman oldida Rahul ko'r emas deb aytaman. Allo, inspektor xon eshitadi. Inspektor sohib, siz izlayotgan Pooja Varmaning jasadini kimdir kasalxona orqasida, dengiz qirg'og'ida kuydiribdi. Kim bu? Qayerdan gapiryapsiz? Allo. Allo. Allo.
Ibodatxonaga shu kiyimda bordingmi? Yo'l-yo'lakay kiyimimni almashtirib oldim. Shit. Jin ursin. Menimcha balon yorilgan. अब क्या करें? Endi nima qilamiz? संभल के Ehtiyot bo'l. Voy, अरे Karin, nega meni poyezd yo'liga boshlab kelding? Ko'chadan boradigan bo'lsak, aylanib yurishga to'g'ri keladi. Ha? Poyezd yo'lini kesib o'tsak, to'g'ri fabrikamizning oldidan chiqamiz. That's a good. Yaxshi fikr. Karin, poyezd ovozi kelyapti. Poyezd boshqa yo'ldan kelyapti. Agar u shu yo'ldan kelsa, men qarab turmasman. Tangri sendek do'st ato qilgandan baxtiyorman. Juda mehribonsan-da. अरे यार Ey do'stim, men nima qilibman? Menga ko'rsatgan oqibating va qilayotgan mehribonchiligingni bir umr unutmayman. अरे मैंने Qo'ysang-chi, Karin. Aksincha, men sendan qarzdorman. Senga bir umr esda qoladigan yaxshilik qilsam deyman. अरे Ye, nega hasen tashlab yubording? O, Karin. Sendek do'stim yonimda ekan, menga hassani hojati yo'q. Hey, nima bo'ldi? Bolajonim, Xudo bir asradi. Bechora bolam kar, poyezdning ovozini eshitmagan. Siz bolamning hayotini saqlab qoldingiz. Rahmat sizga. Rahul, mana endi siring fosh bo'ldi. Ablah, xotiningni o'ldirib, ayni menga to'ngayapsanmi? Yo'q, Rahul. Zo'r, gap yo'q. Pujani sen o'ldirgansan. O'z joniga qasd qilgandek qilib ko'rsatgan sensan. Hammani oldida ko'r odam rolini o'ynab meni qotil qilib ko'rsatyapsanmi? Nega Rahul? Nima uchun bunday qilding? Buni sababchisi sen. Men? Ha. Esingdami? Singapurga ketayotgan kunimiz. Karin, tinchlikmi? Nima bo'ldi?
Appenditsitim quruvchi qildi shekilli. Quloq sol. Hoziroq borib, o'zingni doktorga ko'rsat. Yo'q, oldin ishimizni bitirib kelamiz. O'jarlik qilma Karin. Bu ahvolda ucha olmaysan. Lekin sen yolg'iz Bor deyapman. Mendan xavotir olma, o'zimni eplayman. Men Singapurga biznes uchun emas, ko'zlarimni ko'rsatgani borgandim. Bu yerdagi eng tajribali shifokorlar bilan gaplashib qo'ygandim. Ular ko'zlarimni ochilishiga umid bildirishgandi. Bilasanmi, Karin? Agar ko'zlarim tuzalsa, eng avvalo do'stimni ko'ray deb niyat qilgandim. Rahmat doktor. Katta rahmat. Endi men baxtiyorman. Men Pujaga syurpriz qilmoqchi edim. Ammo qaytib kelganimda seni sevaman. Meni faqat meni sevishingni bilib qanchalar baxtiyor bo'lganimni bilganingda edi. Ikkimizni birga ko'rib Pujani o'ldirdingmi? Endi aybni menga to'nkayapsanmi? Hech qisi yo'q. Hammasi joyiga tushadi. Endi iqror bo'l. Pujani o'ldirganingni o'z tiling bilan ayt. Yo'qsa hoziroq peshonangdan otib tashlayman. Gapir. Nimani? Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Shundayda gapir. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Rahmat Rahul. Rahmat deyishdan oldin tekshirib ko'r. Ha. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Pujani men o'ldirdim. Pujani qotili menman. Pujani men o'ldirdim. Qanday jazo lozim bo'lsa menga berilsin, boshqa birovga emas. Yo'q. Ahmoq. Seni qo'lingda qurol bo'lsa, meni qo'limda pult. Rahul, seni o'ldiraman, Rahul. O'ldiraman seni. Rahul. U yerga emas, bu yerga ot. Hibsga oling uni, yaramas ablah. Inspektor sohib, kelganingiz yaxshi bo'ldi. U meni o'ldirmoqchi edi. Yolg'on gapiryapti. Ha, inspektor sohib. Do'sti bilganim dushmanim bo'lib chiqdi. Oldin xotinimni o'ldirdi, endi meni o'ldirmoqchi. Bu hammasi tomosha. Ko'zbo'yamachilik. Inspektor sohib, gaplariga ishonmang. U 1 yildan beri ko'r odam rolini o'ynayapti. Pujani qotili men emas, u. Qochar. Inspektor sohib, agar menga ishonmasangiz, magnitofonni qo'yib eshitib ko'ring. Ovozini yozib oldim. Eshitib ko'ring. Yo'q, u meni qamoqqa tiqish niyatida. Jim bor. O'z ko'zim bilan ko'rmaganimda ham mayli edi. Uni gaplariga ishonmang. O'chir ovozingni, tomosha ko'rsatma. O'lay agar, inspektor sohib, men begunohman.
Janob sudya, Karin do'stlik atalmish muqaddas rishtani uzdi. Do'stini xotinini o'ldirdi. Hammasi bo'xton. Bu haqiqat. Bu haqiqat janob Karin. Endi ayting-chi, Putchani kollejdan bilasizmi? Javob bering. Gapiring janob Karin. Bo'la qoling. Gapiring. Ha, shunday. Ha. Bu hammasi emas. Siz Putchani sevardingiz. Uni vasliga yetishishni xohlardingiz. Shundaymi? Javob bering janob Karin. Shundaymi? Ha, rost. Buni juda ham xohlardim, lekin men uni qotil emasman, sudya sohib. Bu menga tuhmat, bo'xton. Gunohim yo'q meni, sudya sohib. Gunohing yo'q? Sudya janoblari, agar politsiya vaqtida yetib bormay 5 daqiqa kechikkanida Rahul Varma hozir bu yerda o'tirmagan bo'lardi. Karin uni o'ldirgan bo'lardi. Politsiya uni jinoyat ustida isbot dalillar bilan hibsga olgan. Mana marhamat, eshitib ko'ring. Marhamat. Sudya janoblari, u ko'ramas. Gapimga ishoning, u o'zini ko'r qilib ko'rsatib meni qamoqqa tiqish niyatida. Rahul ko'r emasligiga isbotingiz bormi? Sudya janoblari, ijozat etsangiz sud zaliga guvohlarni taklif etsak. Ular isbotlab berishadi janob Rahulni ko'r emasligini. Ruxsat. Eng avvalo Gangadiyni chaqirsak. Uning bolasi hayotini janob Rahul saqlab qolgan edi. Gangadiyin guvohlik beradi. Gangadin, sudga aytchi, bolangning hayotini kim saqlab qoldi? Ana bu yigit. Rahmat, senga ruxsat. Sudya janoblari, endi men janob Rahulga savol bermoqchi edim. Marhamat. Janob Rahul chaqiriladi. Advokat sohib. Ha, men shu yerdaman, ehtiyot bo'ling. Bu yoqqa. Sekin. Ehtiyot bo'ling. Yaxshi. Marhamat. Uzr. Uzr. Bu yoqqa chiqing. Tavba. Bu yoqqa. Sudya janoblari bu yoqdalar. Uzr. Ha, yaxshimisiz? Saksenamisiz? Ha. Qorningiz tuzukmi? Ha, rahmat. Yaxshi. Janob, ko'rib turibsiz, sud ketyapti. Eshitib turibman, ser. Ko'rib turibsizki, bu Sudya janoblari. Bu qanday gap? Nuqul ko'rib turibsiz deydi. Bu ko'r odamni kalaka qilish-ku axir. Men ko'rmayman, eshitaman xolos. Janob Saksena, siz advokatsiz. Ko'zi ojiz odamni nogironligini yuziga solish noto'g'ri ekanligini bilishingiz kerak. Marhamat qilib uzr so'rang. uzr so'rayman janob. Menga ayting-chi janob Rahul, qanday qilib Gangadiyni bolasini qutqarib qoldingiz? Marhamat qilib ayting-chi, bola poyezd yo'lida yurganini, poyezd tagida qolishi mumkinligini qanday bildingiz? Janob sudya, o'sha kuni Karin ikkimiz fabrikaga ketayotgandik. Do'stimning niyat qandayligini bilmasdim. Yo'lda Karin mashina buzilib qoldi deb bahona qildi. Keyin u piyoda poyezd yo'li bo'ylab yursak, 5 minutda fabrikaga yetib borishimizni aytdi. Relslar bo'ylab ketayotganimizda orqadan poyezd ovozi eshitildi. Karin meni poyezd boshqa yo'ldan kelyapti deb tinchlantirdi. Poyezd yaqinlashganda u meni yolg'iz tashlab ketdi. Men bolaga urilib ketdim va uni ko'tarib poyezd yo'ldan chetga otildim. Ana u kishi bolamni qutqarib qoldi deb o'yladi. Aslida esa janob sudya, bola meni hayotimni saqlab qoldi. Ikkimizni hayotimizni Tangrim saqlab qoldi. Hammasi yolg'on, sudya janoblari. Bunday bo'lmagan. Bu makkor uydirmalariga hammani ishontirmoqchi. Niyati meni qamoqqa tiqish. Shunchalik ham qabih bo'lasanmi, Rahul Varma? Ko'rganda ko'zim yo'q seni. Tinchlaning. Ha, gapirgani ham qo'ymaylar. Albatta, meni gapimga kim ham quloq solardi? Makkor. Janob Saksena, savolingiz bormi? Yo'q, boshqa savolim yo'q. Joyizga boring janob Rahul. Rahmat. Sudya janoblari, endi men sud zaliga masalaga oydinlik kirituvchi yana bir guvohni taklif etmoqchiman. Bu guvoh janob Rahulning ayolidan so'ng eng vafodor, eng yaqin kishisi. Men sud zaliga janob Rahulning xizmatkori Alexni taklif etaman. Marhamat. Janob Alex guvohlik beradi. Janob Alex, sud hay'atiga ayting-chi, siz janob Rahulning kitob o'qiganini ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Qachon ko'rgansiz? Ko'r bo'lmasdan oldin. Men ko'zi ko'rmay qolgan paytlarni nazarda tutyapman. Advokat sohib, esiz joyidami? Ko'zi ko'r odam qanday qilib kitob o'qiydi? Oy Alex, yolg'on gapirma. Sudya janoblari, u menga sohibi kitob o'qiganini aytganida. Sudya janoblari, men qonun oldida yolg'on gapirmayman. U meni uyiga olib bordi.
sharob quyib berdi. Keyin sudda sohibimni ko'zi ko'rmas deb yolg'on guvohlik berishim uchun 500 ming rupiya taklif qildi. Mana bu 200 ming rupiyani o'sha kuni bergan edi. Mana, oling. 500 million bersang ham sohibimga tuhmat qilmayman. Vijdonimga xilof ish qila olmayman. Sudya sohib, agar iloji bo'lsa, o'z ko'zlarimni sohibimga bergan bo'lardim. Sohib bu o'ta ketgan pastkash razil odam. Alex, o'zingiz yolg'on gapiravering mayli, ammo meni yolg'on so'zlashga majbur qila olmaysiz. Bekamni o'ldirgan. Uni jazolash kerak, janob sudya. Bas. Tinchlik saqlansin. Yana savolingiz bormi? Ketishingiz mumkin. Ikkala tomon advokatlarining bayonotlarini eshitgach, sud hay'ati Bir daqiqa, sudya janoblari. Bu bir odamning hayot-mamot masalasi. Guvoh aldashi mumkin, ammo tibbiy ko'rik aldamaydi. Men suddan janob Rahul Varmanning ko'zi tibbiy ko'rikdan o'tkazilishini talab qilaman. Sud tibbiy ko'rik xulosasiga ko'ra hukm chiqarsin. Sud 10 kunlik tanaffus e'lon qiladi. Shu oyning 22-kunida sud o'z ishini davom ettiradi. Ungacha janob Rahul Varmaning ko'zlari markaziy shifoxonada tekshiriladi va tekshiruv xulosalari sudga havola etiladi. कहीं चैन ना आए, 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 कहीं चैन ना आए। उड़ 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 जाए, हाय। उड़ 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 जाए। दीवाना दीवाना दीवाना, मैं तेरा दीवाना हूँ। जानो जानो मेरी जाना, मैं तेरा निशाना हूँ। तेरे ही अफसाने हैं मेरी निगाहों में। मुझे तो रहना है अब तेरी बाहों में। तेरी कशिश, तेरा नशा, तेरा ही जादू, ख्वाबों में है यादों में है, बस एक तू ही तू। उड़ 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 जाए, हाय। उड़ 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 जाए। तेरे नाल कदमों की आट मुड़ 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 जाए। कहीं चैन ना आए, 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 कहीं चैन ना आए। उड़ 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 जाए, हाय। उड़ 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 जाए। Sudya janoblari, mana janob Rahul Varmanning tibbiy ko'rik xulosalari. Rahmat janob. Sud hay'ati janob Rahul Varmaning tibbiy ko'rik xulosalari va barcha dalillarni mufassal o'rganib chiqib, quyidagicha hukm chiqaradi. Janob Varmaning ko'zi chindan ham ko'r. Unga qo'yilgan ayb asossiz. Karen esa do'st bo'la turib, Rahulning xotini qotiliga aylandi. O'z do'stiga tuhmat qilib sud hay'atini chalg'itishga harakat qildi. Shuning uchun sud Karenni aybdor deb topdi va uni Jinoyat kodeksining 330-moddasiga ko'ra umrbod qamoq jazosiga hukm qildi. Qoyil. Yo'q, sudya sohib, bu yolg'on, tuhmat, bo'xton, uning nayrangi tibbiy ma'lumotnomani sotib olgan. Tinchlik saqlansin. Hammasi hiyla, nayrang, yaramas ablah. Niyatingga yetdingmi? Ko'ramiz qachongacha aldarkinsan. Senga ham jazo bordir. U makkor. Sudya janoblari, ishonmang unga. Karan, do'sting Rahul seni ko'rgani kelibdi. Qo'y soqchi. Bu yoqqa kel. Nima?
Qimmatbaho soat, chet elniki. 100,000 rupiy turadi. Nima ishing bor? हेलो Salom Karan. कैसे Qalaysan? Qoyilman senga. O'ta ketgan ablah ekansan. Sendan o'tadigani bo'lmasa kerak. Umrbod jazoga mahkum qildirib qalaysan deb so'raysanmi? Holingni do'st so'ramay kim so'rasin? Do'st? Tuhmatga qolgan do'stingni aytayapsanmi? Do'st bo'lsang, Pujani qotili men emasligimni ayta olasanmi? Bilaman, qotil sen emassan. Unda nega meni qamattirding? Gapir, ayt. Aytaman. Pujani seni quchog'ingda ko'rib, dahshatdan karaxt bo'lib qoldim. Nima qilishimni bilmay qolgandim. Shunda Puja yonimga keldi. Kelganingizdan beri xomushsiz. Nima gap, Rahul? O'zim shunday. Qo'ng'iroq qilganingizda aeroportda kutib olardim. Qo'ng'iroq qilganimda bu voqealardan bexabar qolardim. Nimalarni o'ylayapsiz, Rahul? Kech bo'ldi, Puja. Yotib uxla. Biron nima yeb oling. Samolyotda ovqatlandim. Qornim to'q. Men bilan gaplashgingiz yo'q. Qo'y, Puja. Kech bo'ldi. Soat 2 bo'lyapti. Uxla. Rahul, soatni qanday ko'rdingiz? Ha, men ko'ryapman. Ko'zlarim tuzaldi. Senga syurpriz qilmoqchi edim. Lekin Rahul, siz ertalab gaplashamiz. Uxla. Rahul meni Karinni quchog'ida ko'rib qolgan. Rahul meni Karinni quchog'ida ko'rib qolgan. Shu kungacha sha'nim o'z qo'limda edi. Bugun uni senga topshiraman. Chunki oila sha'ni ayol qo'lida bo'ladi. Rahul meni Karinni quchog'ida ko'rib qolgan. Va'da beraman, hayotdan nolishingizga aslo yo'l qo'ymayman. Rahul meni Karinni quchog'ida ko'rib qolgan. Puja? Ey Xudo! Yo'q, yo'q. Alex, degangdan ayrilib qoldik. Puja, bekam, bu ne ko'rgilik, bekam. Rahul, sizni yolg'iz qoldirib ketyapman. Sizga bor mehrimni bermoqchi edim. Baxtiyor qilmoqchi edim. Ammo uddasidan chiqa olmadim. Ko'zlaringiz tuzalganidan xursandman, Rahul. Afsuski, ko'zlaringiz ochiliboq meni nomahram erkak quchog'ida ko'rdingiz. Sizga Karin haqida aytmagandim. Men uni to'ydan oldinoq unutib yuborgandim, Rahul.
Karinni uyimizda uchratganimda endi o'zgargan bo'lsa kerak deb o'yladim. Men qayoqdan bilay? Do'stingiz bo'la turib hayotimizga zahar solishini. Siz Singapurga ketganingizda Alex ham javob so'rab ketdi. O'sha kuni tunda men yolg'iz edim. Sen Rahul bilan Singapurga ketganding-ku. Ketayotgan edim. Lekin aeroportga borganda appenditsitimni bahona qildim. Ammo meni dardim yuragimda edi. Puja, xomush bo'lib yurishing meni qiynavordi. Nega menga xiyonat qilding? Seni kutaman deb aytganding-ku. Nega Rahulga turmushga chiqding? Chunki sen bilan orani ochiq qilmoqchi edim. Qalbingdagi muhabbat qachon nafratga aylanib ulgurganini bilmay qoldim. Otamning gapiga kirib Rahulga turmushga chiqdim. Endi esa Rahul meni borlig'im, u meni hayotim. Bu hayotdan voz kech, Puja. Bu haqida o'ylashni o'zi gunoh. Men uni xotiniman. Voz kech undan. Voz kech. Meni mahbubam bo'l. Meni xotinim bo'l. Hech ham o'zgarmabsan, Karin. O'zgarishga harakat qildim. Puja, harakat qildim. Ammo sen yuragimni tubdi-bidan joy olgansan. Seni unuta olmayman. Kecha-yu kunduz xayolim senda. Ayt, nima qilay? Endi bu gaplardan foyda yo'q. Meni unutishing kerak. Men emas, sen unutasan. Rahulni, yerga tekkaningni. Jinni bo'lib qoldingmi, Karin? Ha, jinni bo'lib qoldim, Puja. Jinni bo'lib qoldim. Seni deb es-hushimni yo'qotdim. Seni deb devona bo'ldim. Yo'q, qol bu yerda. Ko'zimga ko'rinma. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Puja! Eshikni och, Puja! Yotog'imga kirishga qanday hadding sig'di? Nima deb o'ylovding? Mendagi oshiq uchun bu to'siq emas. Karin, bu xonaga Rahuldan boshqa hech kim kirmaydi. Unutib qo'yibman-ku. Axir bu xonada Rahul bilan yotasan-ku. Bilasanmi, Puja? U seni erkalaganida, senga qo'lini tekkizganida, labingdan bo'sa olganida meni jonim chiqib ketadi. Hozirroq bu xonaga o't qo'yaman. Ha, o't qo'yaman. Nima istaysan o'zi? Seni, faqat seni. Karin menga zo'rlik bilan uylanmoqchi edi. Endi seni tashlab ketmayman. Nima qilishni bilmay qolgandim. Keyin undan qutulish yo'lini o'yladim. Birgina yo'l Rayni qaytarmasligida. Quloq sol, Karin. Bir tunda bu masalani hal qilib bo'lmaydi. O'ylab ko'rishga vaqt ber. Lekin iltimos hozir bu yerdan ket. Yo'q, Puja, yo'q. Endi seni tashlab ketmayman. Bir marta ketuvdim, yo'qotdim. Ikkinchi bor yo'qotishni xohlamayman. Iltimos. Sen shu yerda o'tirib o'yla. Qo'pma, yaxshilab o'yla. Men esa u yerdan senga qarab o'tiraman. Faqat qarab o'tiraman. Karin tun bo'yi ro'paramda qoqqan qoziqdek o'tirib chiqdi. Ko'zi ilinishi bilan senga qo'ng'iroq qilgani turdim. Rahulga qo'ng'iroq qilyapsanmi? Lekin avval gapimni eshitib ol, Puja. Rahul ko'zlaridan ayrildi. Agar unga biron nima desang, jonidan ham ayriladi. Meni kechir, Puja, lekin bu haqiqat. Karin nozik joyidan tutgan edi. Bu hayoting men uchun azizligini bilardi. Karinning fe'li menga yaxshi ma'lum. Jazavasi tutganda hech narsadan tap tortmaydi. Kelguningcha Karinni aldab yaxshi gapirib turishga ahd qildim. Salom, jonim. Hali ham tayyor emasmisan? Qani bo'la qol. Sudga boramiz. Ajrim xatiga imzo qo'ydiramiz. Karin, bu qog'ozlarga imzo qo'ydirishni xohlaysan-a? Buni o'zimga qo'yib ber. Karin, hozircha Rahulga hech nima demaymiz.
Kim biladi, u buni ko'tara oladimi, yo'qmi? Fursatini topib yotig'i bilan tushuntiraman va qog'ozlarga imzo qo'ydirib olaman. Keyin esa to'y qilamiz. O Puja, seni sevaman. Sevaman Puja. Ha, sevaman. Rahul, meni kechir. Seni tashlab ketyapman. Ko'zlaring tuzalganidan xursandman, Rahul. Afsuski ko'zlaring ochilib meni nomahram erkak quchog'ida ko'rding. Men beixtiyor gunoh qildim. Jonimga qasd qilishim bunga isbot. Meni kechir. Xudodan yagona o'tinchim, har tug'ilishimda senga rafiqa bo'lay. Men faqat seni sevaman, Rahul. Seni sevaman. Va'da beraman, Puja. Seni joningga qasd qilishga majbur qilgan o'sha qotilga bir umrga tatugo'lik jazo beraman. Bilasanmi, Karin? Sendan qasos olmoqchi bo'lsam, o'ldirib qo'ya qolishim ham mumkin edi. Lekin men unday qilmadim. Chunki bundan na Pujani ruhi tinchirdi, na men. Ha, qonunga ko'ra bu o'lim o'z joniga qasd qilish. Ammo meni nazdimda unday emas. Bu qotillik. Qotil esa sensan. Seni o'z qonunimga ko'ra jazolashni lozim topdim. Men Alexning yordamida Pujani jasadini o'likxonadan o'g'irlab ketdim. Tunda Pujani taqinchoqlarini uyingga men tashlab ketgan edim. Esingdami? Alexni uyingga olib borganing. O'sha kuni pul olib chiqish uchun xonangga kirib ketganingda, Alex oyoq kiyimingni xaltasiga solib olgandi. Pujani so'nggi manziliga kuzatdim. Keyin oyoq kiyimingni dalil bo'lish uchun qirg'oqqa tashlab ketdim. Bilasanmi nega unday qildim? Chunki Puja o'z joniga qasd qilgan kunda qotilni ko'pchilik oldida oshkora jazolayman deb ont ichgan edim. Va nihoyat mana bugun niyatimga yetdim. Endi tushundingmi? Qoyil, meni qo'lga tushirish uchun zo'r nayrang topding, lekin oqibat nima bo'ldi? O'zing men qo'ygan tuzoqqa tushding. Hamma gaplaringni yozib oldim. Endi men ozod bo'laman. Ha, men ozod bo'laman. Men begunohman. Bu yoqqa kelinglar. Menda Rahul Varmaga qarshi dalil bor. Jinoiy ish qayta ko'rib chiqilsin. Oh, Karin. Sen juda ahmoq yigitsan. Hamisha shoshma-shosharlik bilan ish qilasan. Men kabi aql bilan ish qilishga o'rgan. Sen soqchiga 100 minglik soat berib, evaziga diktafon olgan bo'lsang, men unga 200 ming berib, diktafonni batareykalarini chiqarib olganman. Sen muttahamsan, makkorsan. Ochiqchasiga jang qilmaysan. Ichkariga kir, erkachasiga gaplashamiz. Ha, senga qiyin bo'ldi. Ma, ol. Ichingdagi dardingni shunga to'kib solarsan. Endi bir umr ozodlikni qumsab yashaysan. Xuddi Puja o'layotgan payti hayotni, tiriklikni qumsaganday. Yana nima istaysan? Ey, chiqing. Vaqtingiz tugadi. Ha, men va'damni bajardim. Xayr, Karin. Qayerga ketyapsan? Yaxshi qol. Qayerga ketyapsan, Rahul? Do'stingni tashlab ketyapsanmi? O'tiraman, meni tashlab ketma. Voy Rahul, Rahul, iltimos meni tashlab ketma. Rahul! Oh, begin.